Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Stanьте kanali. Xiaomi kompaniyasi mukammal 10 talik The Perfect 10 deya maqtayotgan Mi 10i smartfonning namoyish kunini dekabrdayoq aytgan. Ungacha Geekbench servisida sinab ko'rishganda gadjetning ba'zi texnik jihatlari fosh bo'lgan edi va nihoyat ushbu smartfonni shu kunlarda taqdim qildi. Bugungi videoda ushbu smartfonning texnik xususiyatlari va narxlari haqida ma'lumot beramiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Xiaomi Mi 10i 5G modeli Qualcomm kompaniyasining Snapdragon 750G protsessori asosida yaratilgan. Ya'ni u 5-avlod uyali aloqa tarmog'ini qo'llab-quvvatlaydi. Smartfonning boshqa innovatsion jihatlari qatorida 120 Hz li displey hamda 108 megapiksellik kvadro kamerasini aytib o'tish mumkin. Smartfonning IPS ekran diagonaliga 6.67 dyumlik, tasvir aniqligi Full HD+ formatida. Displeyning yorqinligi 450 km kvadrat bo'lib, u kengaytirilgan HDR10 dinamik diapazonni qo'llab-quvvatlaydi. Kadr yangilanish chastotasi 120 Hz bo'lsa, sensor qatlamining yangilanish chastotasi 240 Hz ga teng. Korpusning orqa paneli ham ekranni ham Gorilla Glass 5 himoya shishasi bilan muhofaza etilgan. Mi 10i 5G korpusining o'lchami tomonlari o'zaro 165 qalinligi 9 mm ni tashkil etsa, vazni esa 215 grammga teng. Xiaomi uni IP53 standartiga ko'ra suv sachrashdan himoyalagan. Bu modelni bemalol selfie fon deb atash mumkin. Garchi ekran tuynugidagi datchik 16 megapiksellik bo'lsa-da, imkoniyatlari zo'r. Jumladan unga tasvirni elektron barqarorlashtirish tizimi joriy etilgan. Ta'lim selfie kameraning o'zida soniyasiga 30 kadrlik chastotada 1080 aniqlikda video, shuningdek soniyasiga 120 kadrlik chastotada sekinlashtirilgan video olish mumkin. Xiaomi Mi 10i bosh kamerasida 108 megapiksellik Samsung Isacle HM2 datchigi qo'llangan. Ikkinchi keng burchakli modul 8 megapiksellik aniqlikda. Kvadro kamera tarkibida yana har biri 2 megapiksellik bo'lgan makrosyomka sensor va sahna chuqurligi aniqlash datchigi kirgan. Smartfonda tezkor xotira sifatida 8 GB lik hajmli LPDDR4X turdagi, doimiy xotira tarzida esa 128 GB gacha hajmdagi UFS 2.2 toifali chiplar qo'llangan. Unda ikkinchi sim karta o'rniga microSD turdagi xotira kartasini qo'yish imkoni ham mavjud. Xiaomi Mi 10i 5G orqa panelda 11 ta issiqlik datchigi bor. Ular ichki sovutish tizimi yordamida smartfonning haroratini muvozanatlashtirib turishda qo'l keladi. Kompaniya bu telefonni Android 10 operatsion tizim talqini asosida tayyorlagan MIUI 12 grafik qobig'i bilan taqdim etgan. Akkumulyatorning tok sig'imi 4820 mAh bo'lib, 33 wattlik tezkor quvvat oladi. Mi 10i 5G korpusida yana Wi-Fi 802, Bluetooth 5.1, GPS, NFC, USB-C va infraqizil portlari, shuningdek 3.5 mm audio tirqish, korpusning yon qirrasida daktiloskop mavjud. Qurilmaning stereo dinamiklari esa Hi-Res audio tizimini qo'llab-quvvatlaydi. Xiaomi ushbu mahsulotni 8-yanvardan quyidagi narxlarda Hindistonda sota boshlagan. 664 GB ligi $287, 628 GB ligi $300, 828 GB ligi esa $328. Xiaomi Mi 10i modelining boshqa mamlakatlar bozorlariga chiqish vaqti haqida hozircha aniq ma'lumotlar yo'q. Ma'lumotlar bo'lishi bilan albatta sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Ushbu smartfon yoki video haqidagi fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.